Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men Allabergan Yusupboy Sharipovich, Sarvadamon klinikasida shifokor laborant lavozimida ish faoliyatimni olib boraman. Bugun sizlarga laboratoriyamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Bizaga kelgan bemorlar asosan birinchi o'rinda qanaqalar topshirishmoqchi bo'lganini bizaga aytishadi. Biz o'sha bo'yicha daftarga registratsiya qilib yozib buyoqqa o'tkazamiz-da, analizlarni olishni boshlaymiz. Bitta har bitta qilinadigan analizlarimizni alohida o'zini probirkalari bor, alohida sonlanadigan probirkalari bor, biokimik analizlarga alohida, kallogrammaga alohida, opshanes krabiga alohida probirkalar bor. Bitta hamma anaqalamiz, shpiritslar adnorazvoy bir martalik ishlatiladigan anjomlar hisoblanadi. Bemor o'tiradi, o'tgan holatida o'ng qo'lidan yoki chap qo'lidan qon olishni boshlaymiz. Olingan qon namunalarimizni tekshirish xonasiga olib o'tkiramiz. Bu yerda har bitta olingan analizni turiga qarab, har bitta analizni apparati o'zini alohida tekshirish apparatlari bor. Bunga kallometr, mana kallogramma tekshiradigan apparatimiz bor. Opshanayz, umumiy qon tahlilini tekshiradigan gematologistik analizimiz bor, ya'ni 19 ta parametr bo'yicha ko'rsatib beradi. Keyin biokimik, umumiy biokimik analizni tekshiradigan avtomat, ya'ni nemiskiy Germaniyada ishlab chiqarilgan Mindray apparatimiz bor. Bunda biokimik analizlarini 30-40 xil, 50 xil anaqlarda tekshirish olib boriladi. Olingan qon namunalari ichida bizda immunoferment analiz, ya'ni IFA usulida tekshiradigan gormon infeksiyalari, torch infeksiyalari, gormon analizlari, torch infeksiyalari analizlarini ko'rish uchun IFA xonaga kiramiz. IFA xonamizda mana tartibsizday bo'lishi mumkin, lekin uning ichidagi har birta reaktiv, har birta ishlatadigan narsalarimizni hammasi kerak bo'lgan narsalar bo'lgani uchun shunday ko'rinayapti. Hammasini har kungi davomida analizlar ichida olib ishlatishimiz kerak bo'lgan analizlar reaktivlar hisoblanadi. Analizlarga juda kerak bo'lgan reaktivlar hisoblanadi bular. IFA xonamizda torch infeksiyalarini 10-15 xil torch infeksiyalarini G va M lar tashkillaydi. Gormonlardan bir qator bukoqdi gormoni, zobdi, ya'ni keyin buyrak usti bezi gormonlarini, oshqozon usti bezining gormonlarini, saqin diabetlarinikini, hamma xolmadorlikni aniqlab beradigan gormonlarini tekshirish usullarini olib boramiz shu yerda. Sabodarman klinikamizga tashrif bering, analizlarni bizaga topshiring, sifatli, aniq analiz javoblarini bizadan oling.